bu o'yinda yaxshi oyoq bilan 50 martagacha iltimoslar urishga harakat qilamiz. Kim birinchi bo'lib 50 ta ursa o'yinimizda g'olib bo'ladi. Boshladikmi? Birinchi kim boshlaydi? Video davomida sanab borishingizni so'rar edim. Kim nechtadan o'rganini. Biz xato qilgan bo'lishimiz mumkin. Bekta tamam Zoir. Hamma o'zi dunyoda saqlasa, mana ikkita bo'ldimi? 3ta, 4ta, 5ta, 6ta. Dodonada chiqmas. Hamma o'zi dunyoda saqlasin. Mana ikkita bo'lganmi? Video jarayonida biz ba'zida adashib kam yo ziyod hisoblagan edik va montaj vaqtida harakat qildikki, to'g'ri hisoblab borishga. Siz ham hisoblab borishingizni so'rar edimki, bu o'yinda kim aniq g'olib bo'lganini kommentariyaga yozishingizni. Men 25 ta urgan bo'lsam, ammo kam hisoblab ketaman video davomida. Ba'zida xatochiliklar bo'lib turadi, buni to'g'ri tushunasiz. Nechta belli oldu? 4'ten 5'ten. 4'ten. Zoir nechta? Mana nechta dedim? 20 attınız mı? 20 atadan gittim mi? 20 nechtadir dedim de biz zaman ekin. 23'te dedim mi? 23'te dedim nechta dedim? 23'te hisoblab ketaman mayli. No. 23, 24, 25. 25'te belli. Ko'rib turganingizdek, bu o'yinimizda Shohjonning reaksiyasi juda ham sust. Hadi Zoir çok. Hareket ver. 25, 26, 29. Shohjon işte böyle 5'te belli mi? Videoyu bitirip davay koltuk kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Orqada qolib ketdim. Zoir nechta bo'lgan? 25 ta belli. 24 ta edi. 29. Hangi oynamagan play bunda yaşlı bunlar. Kırbar dedim mi? Çak dedim mi? Hadi dedim mi? Kırbar tamam. Doğru işte Zoir yetki öldü bana. Hareket kılışım gerek. Şimdi gideceğim. Ha. Bu iyi mi oğlum? Ayıt bilir mi? Çek. Kırı işte. Tamam mı lan? Halbuki bu elimizde g'olib Zoir bilan. Sen g'olib bo'lasan. Okay. Zoir ishtadim deyman-da. Bir, 45, 46, 47. 3'ta. Bu o'yinda Alijon g'olib bo'ldilar. Ammo ba'zi xatoliklarga ko'ra o'yin hali ham davom etmoqda. Biz Ochrat bilan yana o'yinni davom ettirmoqdamiz, ammo bu o'yinda Alijon g'olib bo'lganlar. Videoga bittadan like bosing, bizni kanallarimizga obuna bo'ling va o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Ne beşinci? Elikte böyle mi? Zoir elimiz qo'lim Zoir yetdimi? Bosh lekin kamerada buni videoda ko'radiganlar to'xtab biladi.
Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. O'zingizni ehtiyot qiling. Baribir yutqizib foydasi yo'q endi.